Kelin soat 10 bo'l, tura qoling bir choy qibining. Adajon, kechasi bilan bolaga qarab chiqqanman. O'zi hozir turdim. Adangiz bilan oyingiz kevurmasinlar. Mani bolam kasal. Men xizmatkormanmi, qulmanmi? Bolamga qarayman, adangiz bilan oyingizga qarayman. Menga qara, kelin bo'lib tushganingga 5 yil bo'ldi. Sen o'zingcha xo'jayin bo'ldingmi? Mani xo'jayinim shu ota-onam bo'ladi. Chakagim buni ko'tarmagan, sindirib qo'yaman. Menga qara, ne chaqirganda qaramayapsan? Tualet bilan hammamni tozalab chiqyapman. Oyingiz tahorat qilaman deb hamma yon dardalar qilib tashlabdi. Hammani orqasini men tozalab yuraman bu uyda. Adasi 200ga sovchilik yurishgan ekan. Baribirga ham domga tushirishmaydi, mana shunday keladi. Men birga yashamayman. Kvartiraga chiqib ketamiz. Harakatingiz ko'ring adasi. Menga qara, 5 ta odam bir xonali domda yashayapti. Sen 8 sotilik hovliga sig'maymand do'stsanmi? Yaxshimi, bordi choy quyib, qonim ochib ketdi. Kiyimlaringiz hamma joyga tashlab ketavermang. O'zi o'rganib oldinglar, adangiz ham, oyingiz ham, ukangiz ham, singlingiz ham. Endi sal bo'shib kelganman, malagilamasman-u. Bu chirta kelganda iblos o'ldirib qo'yaman. Menga qara, endi seni umringni qamoqda chirtaman. 102 chiqib boraman. Sen shuncha yil qobroyingni bir pul qilib qarab turgansan. Alo, kam, pochchini yana qo'li chiqib qoldi. Hamma joyim urib ko'kartirib tashladi. Tezroq kel. Ya, kelin yo'l bo'lsa qat ketasiz. Ukam kelyapti. Tarbiyasi o'g'lingizni qo'li chiqdi yana. Hamma joyim urib ko'kartib tashladi. Menga qara, uyga kiringlar, uyda gaplashinglar. Menga qarang, pochcha, o'zi bitta opam bo'ladilar. Nima, hech kim yo'q ekan deb uraverasizmi? Xohlagan paytingizda chaqira olasiz. Kecha ham soat 2 da telefon qilgansiz, keldim kechqurun. Nima tugidi, mislarni urishinglar yo'qmi? Menga qara, nima qilasan, aqllilik qilib, hali turmush ko'rmagan bo'lsang, opangni nikohimga berganmisanlar? Kelib aralashgan haqqing yo'qmi men? Sani ham, adangni ham haqqi qolmagan opangda uje. Tarbiyani bermagandan keyin tarbiyani men beraman. O'shanga qara muomala qillaring. Keyingi safar kelmagan unaqa. Bolam, hayoting yosh paytida to'xtata qolgan mana bolalaring ikkita bo'lgan paytida. Nima qilasan yashab? Sani bir tiyinga olmayapti, sansirab tashlayapti. Har kun urush janjal nima keragi bor? Ota, to'g'ri aytasiz, mana 5 yildan beri yashab, bunaqa urush janjalni jonimga tegib ketdi. Mayli, ajrasharman. Bu kimgadir yo ikkinchi yo kimgadir o'ynash bo'lar. Lekin ikkita farzandimchi, o'g'lim yo'lini topib ketadi mayli. Lekin qizimchi, qizim qanaqa tarbiya oladi? Mana mashin onadan tarbiya oladi. Bu onadan tarbiya olgan qiz qanaqa bo'lardi? Yana qasdir bir oilani borib barbod qiladimi? Mana shuni o'ylayapman, ota. Hurmatli qo'shtirnochidagi ayollar, erim mendan qo'rqar ekan, erim mansiz yashamas ekan deb o'ylayotgan bo'lsanglar, juda katta xato qilyapsizlar. Erkak kishi farzandini kelajagi uchun yashaydi. Shunaqa mart erkaklarimiz bor. Agar video yoqqan bo'lsa, storylar qo'yib maksimal darajada tarqatib tashlanglar, iltimos. Shunaqa ayollar ko'rsa, bir ozgina ibrat olsa juda xursand bo'lardim. Rahmat.